Bu hayotga bir bor kelasan. Hayot lahza, hasrat, dard emas. Aytdim, yana o'zing bilasan, o'zingni ko'p qiynash shart emas. Tinmay ishlab charchasa biri, unga taqlid qilmoq shart emas. Kimdir kimga aytganda sirin, sen qiziqma, bilmoq shart emas. Baxtni chaqir o'ynab kulgani, quvonch mehmon bo'lsin, gard emas. Yaxshi inson bo'lsang bo'lgani, buni isbot qilmoq shart emas. Nafsing uchun qul bo'lma aslo. Bundaylarni hech kim mard emas. Yashash uchun yegin u, ammo yemoq uchun yashash shart emas. Yalinmagin burningni to'kib, ishqdan o'lgan odam mard emas. O'tirmagin tag'in tiz cho'kib, yashash kerak, sevish shart emas. Alloh uchun ishq bu boshqa gap. Uni sevgan aslo pand emas. Bomdod o'qi har kun ertalab, lekin e'lon qilmoq shart emas. O'zing baxtli bo'lsang bo'ldida, o'zga gapini kutmoq shart emas. Odamlarning ko'zin o'ngida o'zing boshqa tutmoq shart emas. Qo'y, indama. Mana sizga deb odamlarga g'iybat bo'lsa bas, o'ylayverib gaplarin ha deb manqurt bo'lib qolish shart emas. Yashar bo'lsang insondek yasha. Yo'q, yo'q, aslo muhimi emas. O'zgalarning yo'lini tashla, o'zing bo'lgin. O'zga shart emas. Yozdim barcha gap so'zlarimni, o'z fikrimga qo'ymadim qafas, yirtmang tag'in she'r daftarimni. Gar yoqmasa, o'qish shart emas.